assalomu alaykum sizlar bilan top uz kanali bugungi videoda amerikadagi mashhur ozodlik haykali haqida qiziqarli faktlar bilan tanishtirib o'taman nyu yorkda joylashgan ozodlik haykali 1886 yil -18, 28 oktyabrda katta tantanali marosimga bag'ishlangan rim ozodlik mabudasi tasviri ekanligi ko'rsatadi haykalning rasmiy nomi dunyoni yorituvchi ozodlik u dastlab fransiya fuqarolari tomonidan yasalgan bu erkinlik va demokratiyani ko'rsatish g'oyasi bilan friderik augusti bartholdi tomonidan ishlab chiqilgan biroq 1876 yilga kelib uning faqat o'ng un qo'li va mashalasi qurib bitkazildi va ikkalasi ham amerikaning 100 yilligi ko'rgazmasida namoyish etildi 1878 yilda haykalning boshi fransiyadagi butun jahon ko'rgazmasida namoyish etildi ozodlik haykalining umumiy uzunligi qirq olti metrni tashkil qiladi ozodlik haykalining balandligi o'tirgan plint bilan ikki barobar ortadi ozodlik haykali misdan qilingan haykalning armaturasi eyfel minorasini loyihalashtirilgan o'sha shaxs tomonidan ishlab chiqilgan har yili bu ajoyib haykalga deyarli to'rt ikki million kishi tashrif buyuradi ozodlik haykali dastlab qizg'ish jigarrang edi ammo keyingi o'ttiz yil ichida u yashil rangga aylandi ozodlik haykali og'irligi ikki yuz ming kilogramm bu ellikdan ortiq katta fillardan og'ir haykalning umumbashariy konsepsiyasida tojda mavjud bo'lgan 7 ta tikanga asoslanadi 7 ta boshoq dunyoning 7 ta qit'asi va 7 ta okeanni ifodalaydi rim mabudasi libertas bu haykalning dizayni uchun haqiqiy ilhom manbai bo'lgan bu bo, 1776 yil 4 iyul amerika mustaqillik kuni uchun rim raqamlari sanasi ledi leberti poyabzalning o'lchami 879 metr general ulyim tokemsi sherman ozodlik haykali uchun joy tanlagan odam edi ledy liberty Lobby muzeyi bu yerda asl haykal mashalni topishingiz mumkin chunki u 1984 yilda oltin barg bilan qoplangan mis mashala bilan almashtirilgan hisob kitoblarga ko'ra har yil ozodlik haykali olti ta chaqmoq uradi ozodlik haykali qurilishining taxminiy qiymati 500 yuz ming dollarni tashkil qiladi konstruksiyani qurish uchun 300 dan ortiq turli xil asboblar bolg'a va qurilish materiallari ishlatilgan qisqagina bo'lsa ham bugungi ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi agar video yoqqan bo'lsa layk bosib obuna bo'ling eng qiziqarli faktlar va ma'lumotlar hali oldinda ko'rishguncha